Parda ochiladi. Samarqand Temur saroyi. Sohibqiron soch oldirayotgan manzara. Sartaroshning kasb-kori hammaga ma'lum. Soch-soqolni qirtishlayman, tamom vassalom. Biroq Tangri xo'p inoyat aylamish menga, Temurdayin buyuk amir mening mijozim. Olampanoh, necha yilki mahramingizman. Xizmat qilib kelmoqdaman dargohingizda, hatto hazil-huzulni ham iltifot aylab qulingizdan ayamaysiz. Qul ko'p, sen yolg'iz. Sohibqiron boshingizni sal quyi eging. Ustaramning tog'i o'tkir, dami ko'p tezkor. Sartaroshga bosh egar, ha jahongirlar ham. Boshqalarga egilishdan asrasin Xudo, biroq senga oddiygina bir gapni aytay, sohibining xohishiga bo'ysunadi tig'. Zarur bo'lsa keskaydir u yomon yarani, jaholatda uzar lekin tilla boshni ham. Marhamating uchun esa tashakkur senga. Har qandayin bandaga ham kerakdir sirdosh, senga ko'ngil ochsam bo'lar. Qulluq hazratim. Gap yurarmish go'yo Temur tabassum qilmas. Go'yo menga xursandchilik, shodlik begona, har qadamda bilintirmay og'u sochuvchi, mansabparast, g'ayur, battol, o'g'ri firibgar, xushomadgo'y kimsalarni mahram sanayman. Yo ularga yaltoqlanib tabassum aylab, ko'ngillarni ovlash uchun muqom qilayman. Odamzodni bir daqiqa bejilov qo'ysang, g'ajib tashlar, yeb bitirar bir-birlarini. Qo'ni qo'shni, uluslarning hukmdorlari shamshirimdan qo'rqadilar, shonimdan emas. Sartaroshsan, mana senga boshimni egdim, biroq meni af etkaysan, tiz bukolmaysan. Oyog'ingiz shikast topgan muhobarada shu boisdan af etadi sizni qulingiz. Biroq uzoq kechmishimni solding yodimga. Men onamdan Shamshir bilan tug'ilmagandim. Kesh shahrining sarhadida, voha bag'rida Xo'ja Ilg'or degan joy bor. Olam biladi. Ko'kka boqib adirlarda yayrardim shodon. Bahor chog'i sel toshqini turfa chechaklar xo'p g'aroyib tuyg'ularni tuhfa etardi. Yulduzlarga boqib goho baytlar bitardim. Shoir ahli g'azallarni qog'ozga yozsa, men she'rimni o'chmas qilib Shamshirga o'ydim. U bitikning mazmuni sho'rkuch adolatda, yosh boshimdan qismat menga qilich tutqazdi. Chingiziylar mo'r malaxday bosgan bir paytda necha sher yurakli barlos yigitlar yoshlariga yem bo'lganda boshi birikmay tog'i toshda sag'ib yurgan erksevarlarni o'z tegramga to'pladim u yalov ko'tardim. Dovonlarda maskan qurdim, kezdim cho'llarda, Hisor tog'in betkayida yiroq-yiroqdan o'pqon kabi g'or ko'rinar ko'zing tushgaymi. U sizning g'or. U joyda men saqlaganman. Tulporimning tezaklari tuzmagan hamon, yog'iy men gul to'sar deb anglatdi elga.